Assalomu alaykum, tanishib kuzatuvchilari. Video darslarini davom ettiramiz. Birinchi savolimiz Python dasturlash tilida berilgan bizda. Quyidagi dastur natijasini aniqlashimiz kerak. Bu yerda bizda set ro'yxat turi berilgan. Ya'ni set va mana bu guli qavsdan bilib olishimiz mumkin. Keyin pop funksiyasi berilgan. Ya'ni A ro'yxatda pop funksiya qanday vazifani bajaradi? Bu o'chirish vazifasini bajaradi va qaysi elementni o'chiradi? Bu bizde ro'yxatdan bir nechta turda har xil vazifani bajaradi. Bu setda doim birinchi elementni o'chiradi. Va bizda 2, 3, 4, mana shu 2, 3, 5, 6, 9 bo'ladi. Mana shu A javob bo'ladi. Endi xuddi shu qiymatlar bizda faqat kvadrat qavsdagi berilgan bo'lsa, bu kvadrat qavsda bizda pop funksiyasi oxirgi elementni o'chiradi, 9-ni o'chiradi. Ya'ni o'sha biz qavsiga qarab aniqlab olishimiz mumkin bu qaysi elementni o'chirishimiz. Bu demak bizda list bo'lyapti. Listda oxirgi elementni, setda birinchi elementni o'chiradi. Listda yana bitta imkoniyat bor. Mana bu yerda biz indeksdan qo'yishimiz mumkin. Ya'ni indekslar 0 dan boshlanadi, 0, 1, 2. Agar indeks qo'yadigan bo'lsak, aynan o'sha indeksdagi elementni o'chiradi. Va bizda javob mana bu A javob bo'ladi. Navbatdagi savolimiz Lenovo sözü ASCII jadval yordamida kodlangan ushbu sözünün ikkilik kodini aniqlang deyapti. Va biz birinchi mana bu katta va kichik harflarni mana bu yerda berilgan o'nlik tartib raqamini topib olishimiz kerak. Katta L ni qaraydigan bo'lsak, mana bizga 76 ga teng. Va 76 ni biz ikkilik sanoq tizimiga o'tamiz va ASCII kodida bitta belgi har qanday demak bizga bitta belgi bu o'lchami 1 baytga teng. Buni o'zi bizga 8 bitga teng bo'ladi. Endi mana bu yerda 76 ni biz ikkilikka o'tadigan bo'lsak, buni ustunchi shaklda bo'lib chiqishimiz mumkin yoki mana shunga yaqin ikkining eng katta darajasidagi sonlarni yozib, yig'imli ko'rinishda yozishimiz mumkin. Hozir bu 64 desak bo'ladi buni. Ya'ni 64 bo'ladigan bo'lsa bu 12 ta farq qoldi. 12 ga yaqin ikkining eng katta darajasi 8 va bizga 4 qolyapti. Ana shunda ikkilik kodini yozamiz va 6-chi daraja bor bizda mana, 5-chi daraja yo'q, 4-chi daraja yo'q, 3-chi daraja bor, 2-chi daraja bor, 1-chi va 0-chi darajalar yo'q. Mana o'tdi bizda. Keyingi harf kichik E harfi bizda kichik E mana 101 ga teng. 101 ni ham xuddi shunday ikkilik ko'rinishda yozib olamiz. Buni aytishimiz mumkin. 2 ning 6-chisi 2 ning 5-chisi 96 bo'ldi. 96 ga 4 ni qo'ysak 100 bo'ldi va bizga mana bu 1 bilan 101 bo'ldi. 6-chi daraja bor, 5-chi daraja bor, 4-chi daraja ko'rmayapmiz. 3-chi daraja ham yo'q, 2-chi daraja bor, 1-chi daraja yo'q, 0-chi daraja bor. Keyingisi N harfi. Kichik N 110 ga teng. 110 ham xuddi shunday ko'rinishda yozib olamiz. 2 ning 6-chisi 2 ning 5-chisi 96 bo'ldi, 2 ning kubi 104, 108, 110 bo'ldi. 6-chi daraja bor bizda, 5-chi daraja bor, 4-chi daraja yo'q, 3-chi daraja bor, 2-chi daraja, 1-chi daraja bor, 0-chi daraja yo'q. Keyingisi O harfi. Kichik O harfi 111 ga teng. 111 bo'lsa xuddi shuni o'zi biladi, faqat oxirida bitta bir qo'shib olamiz, ya'ni 2 ning 0-chisini qo'shib olamiz. 2 ning 1-chisi 110, bu 2 ning 0-chisi bilan 111 bo'ldi va 6-chi daraja bor, 5 bor, 4 yo'q, 3 bor, 2 bor, 1 bor, 0 bor, hammasi bor. Keyingisi V harfi, kichik V 118 ga teng. 118 ni o'tadigan bo'lsak, 2 ning 6-chisi, 1-chisi, 2 ning 5-chisi, 2 ning 4-chisi desak, bu 96, 112 bo'ldi. 112 ga 4. 116 va 118 bo'ldi. 6-chi daraja bor, 5 bor, 4 bor, 3 yo'q, 2 bor, 1 bor, 0-chi daraja yo'q. Va oxirgisi yana O kelyapti. O harfi mana bizda bor. Mana bu bo'ldi. Buni yozmasak bo'ldi. Mana shu ketma-ketlikda endi birlashtiramiz. Demak, bunda bizga katta L edi, bu E, bu N
bu V. Yana bizga o'sha O keladi, mana bu kodu bor bizda. Endi bularni birlashtiramiz. Birlashtirishda har bitta bizda o'sha belgi 8 bitta yuqorida yozdik. Ya'ni bu har bir 8 ta nollar birdan iborat bo'lishi kerak. Agar 7 ta 6 ta bo'lsa, oldida nollardan to'ldirib bo'lmaydi. Hozir bular e'tibor beradigan bo'lsak, hammasi demak 7 tadan bo'ldi. Bu degani oldida bittadan nol bilan boshlab yozamiz. Ya'ni nol leyati 100 1100. Keyingisi E harfi 0 7'de, yani bu özü 8'de bölücü bir tane olan tüldüremiz. Keyingisi N harfi, bu ham 7'de bir tane olan tüldüremiz. 8'de bölücü için. Keyingisi O harfi, bu ham 7'de bir tane olan tüldür V harfi, bu ham 7'deyken yani bir tane olan bildirib oldik va yana O harfi keladi. Biz buni yana qaytib yozamiz. 0 110 1101. Ana shu bizda Lenovo so'zining ikkilikdagi kodi bo'ladi va buni javoblarda qaraydigan bo'lsak, birinchisi ikkita 0 bilan kelgan. Bo'lmaydi, bu 1 bilan kelgan. Bo'lmaydi, bizda bitta 0 bilan boshlangan va ikkita kalit qoldi. 0100. Demak 0100 bu 011 ketyapti. Doğru cevap C cevap böyle. Bu dastur neticesi anıqlaşımız gerek. Bizde bitwise yani köpaytırış mantıklı köpaytırış amalı bulan kel yaptı. Ve mantıklı minus ünitli 23 kel yaptı. Şimdi bunu demek biz soğlaşımıza kadar bunlar müspat böyle degen bölse bu yerde müspat da biz doğrudan doğru ikkalasini ham ikkilikka o'tib bajarsak bo'ladi. Endi hozir bu yerda bizda bittasi manfiy bo'lgani uchun, ya'ni bu manfiy bo'lishi mumkin yoki ikkinchisi manfiy bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Mana shunday vaziyatda 17 va 23 sonidan yuqorida turgan ikkining darajasidagi sonni birinchi topamiz. 32. 32 bo'ladigan bo'lsa manfiy nayram, ya'ni boshqacha aytganda mana buni demak minus bo'lgani uchun minus 17 deb ayirib olamiz. Ayiradigan bo'lsak bizda bu 15 ga teng bo'ladi. Bu 23 musbat bo'lgani uchun o'zi qoladi. Agar bu ham manfiy bo'lsa 32 minus 23 deb ayirib yozardik. Hozircha bittasi manfiy bo'lgani uchun 32 dan 17 dan ayiramiz. Bu doim shunday bajariladi. Bitta manfiy bo'lsa doim undan yuqoridagi sondan, ya'ni ikkalasi uchun ham umumiy bo'lgan yuqoridagi ikkinchi darajasidagi sonni topib manfiylarni ayiramiz. Mana endi 15 ni ikkilikka o'tadigan bo'lsak, bu 1111 bo'ladi. Va bu 23 ni ham ikkilikka o'tib olamiz. Bu 2 ni 4-chisi, 2 ni kvadrati, 2 ni 1-chisi 23, 2 ni 0-chisi 22, 23 bo'ladi. 16, 20, 23, 22, 23. 4-chi daraja bor, 3-chi daraja yo'q, 2, 1, 0-chi darajalar bor. Endi mana buni keltirib, buni ostidan bu ikkilik, bu ham ikkilik. Endi bular bizda mantiqiy ko'paytiriladi. Ya'ni mana buni yozadigan bo'lsak, yetishmasa 0 bilan to'ldiramiz. Demak, mosiga konveksiya jadval asosida ko'paytiramiz. Ya'ni bittasi 0 bo'lsa 0, rostga rost, rost yolg'onga rost, yolg'on 1, 1, 1, 1, 0, 0 bo'ldimiz. Ana shunday ko'rinishda bo'ldi. Endi buni chiqqan javobni qaytib o'rniga ko'tamiz. Razryadlar 0, 1, 2 deymiz. Bu nollar bizga kerak emas. Bu 7 bo'ladi. O'tadigan bo'lsa. Ana javob ana shu bizda 7 bo'ladi. Ushbu dastur natijasi aniqlashimiz kerak. Logos deganimizda o'zgaruvchi, HP, Acer, Lenovo, Dell degan 4 ta elementi bor ro'yxatimiz, list ro'yxatimiz, ya'ni kvadrat qavsdan ko'rdik. For, demak logo in, logos, ya'ni bu ham o'zgaruvchi. Bizda ko'pincha bu yerda i yoki k deb keladi. Va keyin logo deyapti, capitalize metodini, ya'ni vazifasini topishimiz kerak. Bu nima ish qiladi? Demak logo degani mana bu. Mana bu HP'nin birinchi marta 0 indeksdagi, keyin birinchi indeks, Acer, ikkinchi, uchinchi har bitta elementini mana bu yerga olib keladi. Va bu capitalize funksiyasini vazifasi
kelayotgan so'zni birinchi harfini bo'sh harfda yozadi. Ya'ni HP'ni, demak H'ning birinchi harfini bo'sh harfda yozadi. A'ni bo'sh harfda, L'ni, D'ni bo'sh harfda yozadi. Qolganlari kichik harflarda qolaveradi. Va bizda natijada HP, Acer, Lenovo, Dell degan mana shunday ko'rinishda hosil bo'ladi. Ya'ni bu so'zni, ya'ni o'sha gapni birinchi so'zini bosh harf emas, har bitta kelayotgan o'sha so'zni birinchi harfini bosh harfda yozadi. Va bizda mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Jadvalda so'rovlar va internetning muayyan qismlaridan tashkil topgan sahifalar soni berilgan. Matematika va informatika 330'da, matematika va fizika 270'da, matematika va kaosda informatika yoki fizika 520. Topishimiz kerak matematika va informatika va fizika. Endi bu yerda 3 ta mulohaza bor: matematika, fizika, informatika. Shu uchun 3 ta aylanani kesishtirib chizib olamiz. Yani uchalasi mana bu yerda kesishmasini toping degani uchun har bitta bo'lakni belgilab olamiz. A, B, C, D, E, F, G deb belgilab olamiz. Endi birinchisi masalan matematika bo'lsin, bu masalan informatika bo'lsin, bu uchinchi aylanamiz, bu fizika bo'lsin. Endi matematika va informatika deganda ikkalasi uchun umumiy joy, ya'ni kesishmasini so'rayapti. Matematika va informatika deganda bizga ana shu B bilan E kiradi. Umumiy qism. BE teng 330 ga. Matematika va fizika desa, mana bu ikkita aylanadan qaraymiz. Matematika va fizika umumiy qismi bizda D plus E teng 270. Yani bunga qarab birinchi qavsni ichini bajaramiz. Informatika yoki fizika deganda shu A'dan tashqari hammasi demoqchi. Informatika yoki fizika shu A'dan tashqari hammasi. Shuni matematika bilan umumiy joyi. Ana matematika bilan umumiy joyi kesishmasi B, E, D. A cevap veriyoruz. B, D, E. Bu 520'ye denk geldi. Biz topçumuz kere uçurası için umumi bölgen kısım. Yani E'nin. Hamması için bana şu kısım umumi. E'nin anılaşım kere. Yani matematik var, informatik var, fizik böyle bölgenmiş. Şimdi yani bu yerde D plus E bu bana 270. Fakat bizge B kere böyle yaptı. Bu yerde denklemelerle kuşum doğrusakan bölerken bu yerde bak mana bir kelasını kuşu bir uğradı gelmişler. Bizde B plus D plus 2 de E bölü tim bizde 600 bölü. 600 bölü. Ana indi. Mana pastaya mana bir ikinci tane ana yoz uğradı gelmişler. 520. Şimdi mana bu tepadaki yukarıdaki dinlemada mana pastakını ayıramız. Ve ayıradigan bölsek bizde bular nol bölerdi, B'ler değil. Fakat 2 de E'den bir de E'ni ayıramız. 600'dan 520'ni ayıramız. E den 81. Yani matematik ve informatik ve fizik de bilsem 82 de sahifana doğup gelir. Eken. Nabadak sabunu Word 2016'da quyidagi jadvalda ikkinchi va uchinchi qatorlar belgilangan alohida rang bilan o'ringan ushbu holatda backspace tugmasi bosilganda qanday holat ro'y beradi deyapti. Biz backspace tugmasini mana shu ikkita qatorni belgilab bosadigan bo'lsak, shu ikkita qator o'chiriladi. Ya'ni o'chadi shu ikkita qator. Agar biz delete'ni bosadigan bo'lsak, ichidagi ma'lumotlar o'chadi, bu jadvalning o'zi saqlanib qoladi. Agar backspace mana shu tugmani bosadigan bo'lsak, demak shu yerda ikkita mana shu yani qator o'chadi va mana yuqoridagi ikkita qator qoladi. Javob o'chirildi. Doğru xabar qilgan edik. Nozimbek Zarif nomli maxsus Telegram bot ishga tushirilgandi. Bu orqali biz o'sha attestatsiya test jarayonlariga tayyorlanishimiz mumkin. Bu yerda demak testlar bir nechta baza shaklida shakllantirilgan. Bundan tashqari har bitta o'sha test savollari video dars ko'rinishida keltirilgan. Bu yerda ikki qismdan iborat va biz o'sha kerakli mana bu yerdagi raqamni ustiga bosadigan bo'lsak, mana bizga o'sha test savolini video dars shaklida bizga ochib berdi va mana shu yerdan ham ko'rib olishimiz mumkin. Bundan tashqari nazariy qismlar uchun bizda demak bu yerda video darslar keltirilgan, kerakli bo'limni tanlab biz o'sha
video derslerini görüp oluşumuz mümkün. Testlerini Word variantı elektron şekli ham bazaları keltirilgan. Yana mana shularga qo'shimcha sifatda yana bir yangilikka qo'l urdik. Ya'ni bu bizda yo'q kanal ishga tushirildi. Ya'ni bu yo'q kanalda biz mana bu yerda yo'q kanal bu yerda test yechimlarini yozma ko'rinishda mana bu yerda keltirilgan. Hozir bu yerda 292 ta savollar yechimi mana shunday ko'rinishda keltirilgan. Bundan tashqari sinov test savollar ham video dars ko'rinishda joylashtirilgan. Ya'ni bizda o'sha sinov testda 40 ta savol mavjud va mana shularni ham video dars shaklida mana bu yerga yopiq kanalga joylashtirdik. Va mana shu Nozimbek Zarif nomli Telegram botga a'zo bo'lganimizdan so'ng bu yopiq kanalga ham biz a'zo bo'lamiz. Mana shu orqali biz demak attestatsiya jarayonlariga to'liq tayyor bo'lishimiz mumkin. E42 bo'lsa quyidagilardan qaysi biri to'g'ri bo'ladi? E42 bo'lsa kelsa 42 ni 2 ga bo'lib butun qismi 21. Shart qo'yyapti 21 aynan 0 ga tengmi? Yo'q, teng emas. To'q son deb chiqadi. Demak bizga bu juft son, shuning uchun bu kerak bo'lmaydi. 42 ni 2 ga bo'lib butun qismi 21. 21 aynan teng emasmi 0 ga deyapti? Haqiqatan ham teng emas. To'q deb chiqadi. Birinchi shart bajarildi. Bu ham bo'lmaydi. 21 42 bizda to'q son emas. Uchinchisi 42 ni 2 ga bo'lib qoldi qismi 0 mi deyapti? Ha, haqiqatan ham 0. Juft son chiqadi. To'g'ri. Agar masalan bu yerga misol uchun eng o'ringa 90 kelib qolsa, 41 kelsa, bu 0 ga teng emas, ikkinchisi 90 deb bajariladi. Demak, shu javob to'g'ri bo'ladi. Ya'ni bizga o'sha 42 to'q yo'q juftligini aniqlab beryapti. Va keyingisini qaraydigan bo'lsak, 42 ni 2 ga bo'lib qoldiq qismi 0 bilan 0 0 ga teng emasmi deyapti. Teng. Teng bo'lgani uchun 90 deb chiqadi o'zi. Chunki shart bajarilsa juft ishlaydi. Yana bitwise operatoriga doir savol berilgan. -27 yu. Mana bizda unit kelyapti. Endi bunday vaziyatda 27 va 17 dan yuqorida turgan 2 ning darajasidagi son topamiz 32 manfiyni mana shu manfi berilgan bo'lsa shuni ayiramiz 27 32 minus 27 bizda 5 bo'ladi. Endi 5 ham 17 ham musbat. Bularni ikkilikka o'tsak bu 101. 17 ni ikkilikka o'tadigan bo'lsak bu bizda 1000 10001 bo'ladi. Ya'ni 16 ning o'zi 10000 bo'ladi. 17 bundan bitta tepadagilar bo'ladi. Ana endi ikkalasini mantiqiy mana qo'shish qo'shamiz. Men buni ostidan keltirib 101 ni yozaman. Yetishmagan 0 dan to'ldirib qo'shamiz. Rostga rost rost bo'ladi. Rost yolg'on rost yolg'on rost. Buni qaytib 10 likka o'tamiz. 0-inchi daraja, 1, 2-inchi daraja, 3, 4-inchi daraja. Ana endi bu 16 4 1. Bo'ladigan bo'lsak, bu bizga bo'ladi 21 bo'ladi. Endi bunda 21 chiqqan natijadan ayiramiz o'sha topgan sonimizni, ya'ni 32 ni. Bundan nima ayiradigan bo'lsak, bu -11 bo'ladi. Javob mana shunda -11 bo'ladi. Agar bu yerda ko'paytirish bo'lsa edi, bu ayirmas edi, javob mana shunda 21 ko'rinishda qolar edi. Lekin hozir bu yerda qo'shish bo'lgani uchun, demak doim o'sha chiqqan natijadan topgan sonimizni ayirib qo'yamiz. Javob -11 bo'ladi. Dastur natijasini aniqlashimiz kerak. Bizda ro'yxat berilgan list. Buni oltita elementi bor va logo 0,2 deyapti. Ya'ni 0 dan 2 gacha bo'lgan elementlarni olyapti. 2 chegara kirmaydi. 0-chi element, 1-chi element, 2-chi element. Mana bu Lenovo kirmaydi. Va bizda HP va Acer ni o'zini oladi. Va shuni chop qiladi. 0 dan 2 gacha chegara kirmaydi bizda. Mana shu dejob bo'ladi. O'lchamlari 360 va 480 bo'lgan tasvir 65536 rang orqali ifodalangan. Ushbu tasvir hajmi 506 kilobaytga teng. Shu o'rildimi? Endi buni birinchi formasini yozib olamiz. P teng m ko'paytirilgan n ko'paytirilgan i birligi bit. Bu yerda P axborot hajmi m bilan n ekranning
gorizontal va vertikal nuqtalar soni i rang chuqurligi. Endi mana bundan rang chuqurligini topsak bo'ladi. Ya'ni bu bizda 2 ni 16 inchisi bo'ladi. Bu degani i 16 bitga teng. Va endi hajmini topamiz. P teng 360 ko'paytirilgan 480 ko'paytirilgan 16 bit taqsim hozir bu bitga chiqdi, lekin bizga kilobaytga taqqoslashim kerak javob, shuning uchun uni kilobaytga o'tamiz. Bo'lamiz. 8 ga bo'lsak bu baytga o'tadi, yana bir marta 1024 ga bo'lsak bu kilobaytga o'tadi. Endi buni iloji bo'yicha ko'rinishini ikkinchi darajalar ko'rinishiga olib kelamiz. 360 ni olishimiz mumkin, 8 karra 45 deb olishimiz mumkin. 480 ni olishimiz mumkin, 32 karra 15 deb olishimiz mumkin, 16 2 ni 4-inchisi, makhraj deb 2 ni 13-inchisi bo'ladi. Va bu yerda bizda 8 12 tasi ketsa, bu yerda bitta qoladi, makhraj 2 qoladi. 45 kere 15 bizda 675 bo'ladi. Buni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, bu 337 yarim kilobayt bo'ladi. Endi bu javob mana 337 yarim kilobayt chiqdi, bu 512 kilobaytga tengmi deyapti. Demak, javob yo'q, teng emas. Va quyidagicha bizga blok sxema berilgan. Bu ax kvadrat plus bx plus c teng 0 ko'rinishida kvadrat teng yechimini topish algoritmi ga mos blok sxema berilgan. Natija minus 5 bo'lsa, abc sonlarini toping. Endi bu yerda kiritiladi sxema hisoblanadi. Agar sxema 0 dan kichik bo'lsa, yechim yo'q degan javob chiqadi, tugaydi. Agar 0 dan kichik bo'lmasa, kelib taqqoslaydi 0 ga teng. 0 ga teng bo'lsa, bitta ildiz chiqadi, tugaydi. Agar 0 dan ham kichik bo'lmasa, 0 ga ham teng bo'lmasa, u qoladi 0 dan katta. Ya'ni bu ha bo'ladigan bo'lsa, bu yechim yo'q deydi. Agar 0 dan kichik bo'lmasa, yo'q bo'ladigan bo'lsa, bunga keladi. Bu ham ha bo'ladigan bo'lsa, bu bajarilib tugaydi. Agar bu ham yo'q bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan ikkita ildiz chiqadi, shu bilan tugaydi. Endi bizga bu blok sxemadan ko'ra mana bu kvadrat tenglamani, ya'ni ax kvadrat plus bx plus c teng, demak buni biz ko'paytirishga ajratsak bo'ladi, a x minus x1 formulasi mana shunday yoziladi, x minus x2, demak shu teng 0 ga bo'ladi. Ana shu hozir bizda x1 ham x2 ham teng minus 5 ga, sababi sxema 0 ga teng bo'lgan, shuning uchun bu ikkalasi ikkita ildiz ham bir xil bo'lib qolgan. Va mana bu tenglamaga, ya'ni a ni mana bu 0 tenglama ikki tomonini a ga bo'lib olsak, xullas bu x plus 5 bo'ladi, chunki so'rovlarda minus bor, bu minus plus bo'ladi. Keyingisi ham xuddi shunday bo'ladi, x plus 5 teng 0 bo'ladi. Endi buni qo'shib chiqadigan bo'lsak, yoki bu a plus 5 ni x plus 5 ni kvadrati bo'ldi. Har bittasi a deb ko'paytiradigan bo'lsa, x kvadrat plus 5x plus 5x plus 25 bo'ldi. Va x kvadrat plus 10 ta x plus 25 teng 0. Mana oldidagi bir yozilmaydi. Bir kara x kvadrat shu bo'ladi, va shu bizga a 1 b ishorasi bilan olinadi. Demak bizda plus bo'lgani uchun 10 c 25. Mana bizda ana shunday bo'ladi. A javob to'g'ri bo'ladi. Navbatdagi savolimiz ham xuddi shunday, faqat bizda koeffitsiyentlar berilgan, endi tenglamani yechimini topishimiz kerak. Endi koeffitsiyentlar bundan keltirib qo'yadigan bo'lsak, ABC'lar bundan keltirib qo'yadigan bo'lsak, 1 kare x kvadrat, x kvadrat bo'ladi, minus 2023 x plus 2022 teng 0. Endi buni ildizlarni sxemasi orqali topish mumkin yoki Viet teoremasi orqali ham bajarishimiz mumkin. Buni Viet bilan bajaradigan bo'lsak, ikkita ildizlar yig'indisi mana bu yerdagi qaram qarshi ishora bilan olinadi, ya'ni 2023, ya'ni plus bo'lsa minus, minus bo'lsa plus bilan olinadi. Ko'paytmasa esa o'z olinadi, ya'ni ishora qanday bo'lsa xuddi shunday bo'ladi. Plus 2022. Endi shunday ikkita son topishimiz kerakki, qo'shganda 2023, ko'paytirganda 2022 bo'lishi kerak. Shular x1, x2lar bo'ladi. Endi odatda mana bu yerda bizda biror son berilib, undan so'ng bitta kam son xuddi shunday ishoralar bilan beriladigan bo'lsa, bitta javobi shu c ning o'zi bo'ladi. Ya'ni bizda
Mana bu S 2022'nin özü bilan bitta javob. Va keyingisi 1 bo'ladi. Ya'ni 1 ga 2022 qo'shsam 2023, ko'paytirsam 2022. To'g'ri, demak ildizlari 1 2022 bo'ladi. Mana javob. Bo'ladi. Navbatdagi savolimiz Python dasturi da berilgan dastur natijasini aniqlashimiz kerak. Salom dunyo berilgan chiziqcha join adi. Endi bu bizda satır bölgeni için satırın her bitti belgisinden ki bana şu minus üçe belgisini koyup çıkar. Yani B cevap böyle. Yani C'den ki yine minus üçe A'dan E, O demek ki kulas hamastan ki D minus üçe belgisini koyup çıkar. Eğer bu bizde list yani rüyhat görünüşte verilgen değilse mesela bana mındaki görünüşte koştuğun oldu demek dünyada de. Bizga berilgan bo'lsa bu bitta demak elementi bu ikkinchi element bo'lyapti. Endi mana shunday vaziyatda faqat shu elementlarni orasiga minus qo'yadi. Mana shu elementlarni demak bizga orasiga minus belgisini qo'yadi. Endi hozir bizlar bu satr bo'lgani uchun satrni har bitta belgisini orasiga qo'yadi. Agar mana bunday berilsa demak A javob bo'lardi. Hozir bu to'g'ri. Bunun doğru cevabı B. Quyidagi ifoda natijasi rost bo'ladigan eng katta butun sonni aniqlang. O'rtada ko'paytirish turibdi. Bu rost bo'lishi uchun tengama har bu tomoni n tam bu tomoni chap va o'ng tomoni rost bo'lishi kerak. Endi bu tomon rost bo'lishi uchun qolsinchi yolg'on bo'lishi kerak. Qolsinchi yolg'on bo'ladigan bo'lsa, shunda bu demek tenglamamız rost bo'ladi. Endi bu yerda bu degani 15 ni o'zini ham qo'ysak tenglama qolsinchi rost bo'lib qoladi. Bu degani 15 dan katta son degani. Ya'ni bu yolg'on bo'lishi kerak. Masalan, javoblardan kelib chiqib 17 ni qo'ysak, 17 haqiqatdan ham 15 dan kichik emas, yolg'on. İmkoni bor rost. 20 17 dan katta rost. Rost bo'lyapti, bajariladi. Lekin javob 17 emas, demak bundan ham kattalar bor. 20 deb qo'ysak bo'lmaydi, yolg'on bo'ladi. 18 ham bo'ladi mana. 18 dan kelib qo'ysak yolg'on, qolsinchi. Inkor rost, bu yerda ham rost. 19. Biz 19 keltirib qo'yganda ham bo'ladi. 19 keltirib qo'ysak, qolsinchi yolg'on, inkor rost. Mana bu yerda ko'paytirish. 19 keltirib qo'ysak bu ham rost. Ko'paytirsak rost bo'ladi. Demak, to'g'ri javob 19 bo'ladi. Sababi eng katta degan sharti ham bu. Rost bo'lyapti mana 17 da ham rost bo'lyapti, 18 da ham 19 da ham rost bo'lyapti, lekin eng katta sharti bajarilmayapti. Eng katta sharti bajarilishi uchun demak 19 ni javob sifatida olishimiz kerak. Excelda A1, A6, B2, B6 bloklardagi 5 xonali sonlardan eng kichigining chapdan ikkinchi raqamini aniqlaydigan formulani ko'rsatilgan. Bizda birinchi mana shu ikkita blokdagi eng katta sonni aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun bizda eng katta son uchun max funksiyasi eng kichik. Eng kichigi uchun minimum funksiyasi ishlatiladi bizda min. Min blokni diapazonni beramiz. A1dan A6gacha nuqtali virgul B2dan B6gacha beramiz. Ana bu diapazonda B1 yo'q bizda. Endi shuni chap tomondan ikkinchi raqamini agar chap tomondan ikkitasini desa bu yerda lefsinni qo'llasak bo'ladi. Lekin chap tomondan aynan ikkinchisini degani uchun masalan bizda mana shu 5 xonali son berilgan bo'lsa chap tomondan ikkinchisi degani bu tomondan ya'ni 3 ni so'ramoqchi bo'ladi. Aynan 3 ni o'zini olishim uchun biz 40 bo'lishimiz kerak. Mana bu nimaga aytamiz? Ya'ni min funksiyasiga yozamiz tenglik PSTR mana shu yerda eng kichik son keladi. Shuni ikkinchisidan boshlab bittasini kesib oldik. Ana shu to'g'ri javob bo'ldi. Va bizda mana bu D javob bo'ladi. Birinchisi ham to'g'ri, lekin bu yerda B1 bor, diapazonda shu uchun kirmaydi. Keyingisi lesimda ham shu dushunda diapazon bor va bu chap tomondan ikkitasini oladi. Bu diapazon to'g'ri, bu ham chap tomondan ikkitasini oladi. İkincisi degani uchun bizga faqat shu javob to'g'ri bo'ladi. Hozircha mana shular. Bundan da agar ko'proq misollar yechimini demak xohlasangiz bizga Telegram bot ishga tushirilgan. Mana shu Telegram botga ulanib, bundan da ko'proq misollar yechimini
ya ega bo'lishingiz mumkin.